أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر بگن ارتلاب تانگده اقلدگن مبارک بر دعان اعتبار انگزگه خوالق لمز بو دعان این فزیلت حق ده شنده یسلده من قاله صباحا وکل الله تعالى به 70,000 ملکن يصلون عليه أي يدعون له حتى يمسى وإن مات في ذلك اليوم مات شهيدا كم كبو دعانا سحر لبخسا الله أنجا 70,000 فرشتنا وكل قلب قيادة ولار أقيان كشي حقيا تا كيشكي قدر دعايا خير قلب تردلر شو كنو عالم دان وتبقالسا شهيد لردان صبلنا ده Demak, kuchli himoya hosil bo'lib, sehr va ko'z hasadni to'sib turadi. Marhamat Allohning ko'rinmas nurlardan yaratgan qo'shinlari bilan himoyalanib boring. Bu kun zolim insonlar ham sizga yomonlik qilishga qo'llari bormay qoladi. Ba'zilar jin va sehrdan qattiq aziyat chekib turgan vaqtlarida domla buncha mashaqqat nima uchun deya so'raydilar. Biz ularga aytamiz. Balgarka bilan temir kesayotgan ustangizga ko'z oynakni muhayyo qilib bersangiz u beparvo bo'lib oynaksiz kesib ko'ziga temir zarrasi kirsa aybsizdami yoki o'zidami? Albatta tayyor turgan narsadan foydalanmagan hisobidan ayb o'zida bo'lib qolaveradi. Jumladan yaratuvchi bandasi uchun xavflarni joriy qilib, undan himoyalanish uchun oson bir narsa o'ziga murojaat qilib turish duolarini e'lon qildirib qo'ydi. Hatto qancha qo'riqchi bo'lishigacha aytib qo'ygan. Demak bu o'rinda ham ayb o'zimizda bo'ladi. Bizga oddiy bo'lib ko'ringan yaratuvchiga bog'lanib turishimiz aslida bu hayotning o'zagi hisoblanadi. Bu yerlarda yurishimizdan ham bosh g'oya shu edi. Afsus, bundan ko'pchiligimiz g'ofilmiz. Demak erta tong turib ibodat qilib, ortidan shu kunni barakotli va yomonliklardan himoyali kun bo'lishini so'rab duo qilib qo'yishimiz ko'p ofatlarni qaytishiga kafolatdir. Duo budur. Bismillahirrohmanirrohim. Ya hayyu ya qayyum. Bi rahmatika astaghif. Aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi turfata ayn. Bu duoni bomdod namozidan so'ng 3 marta o'qiladi. Shuning bilan bu kun barakotli, ofatlardan himoyali bir kun bo'ladi. Inshaalloh taolo.